Akalar, zotdor qo'ylarni narxini sindirdim, akalar. 8 million so'mga katta qo'y qo'yib yubordim, akalar, ko'ringlar. Endi uni oylik qo'zilarni narxini sindiramiz, akalar. Qo'ylar ko'rsatib qo'ying mana. Akalar, soni 6 ta mana. 10 oylik qo'zilar, semiz qo'zilar, akalar, hammasi semirib ketgan. Xudo xohlasa. Mana qo'zilar olib qo'ying mana. Dumbalarni qarang mana. Aka, qorasi ham bor, bitta sorisi ham bor mana. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ying, akalar, shunaqa qo'ylar bizni kanalda chiqadi, akalar, mana shu qo'ylar biz kanalda chiqadi. Telegram kanalimizga ham obuna bo'lib qo'ying, akalar. Ko'pchilik ulgurmay qolyapmiz, Diyorbek deyapti. Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'ysangiz, SMS bo'lib boradi, akalar. Biz o'zimiz qo'yamiz, Telegram kanaliga ham qo'yib boramiz, Instagramga ham qo'yamiz, YouTube'ga ham qo'yamiz, akalar. Videomizga like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar, akalar. Arzon narxda aytaman, akalar, mana. 5 million 700 ming so'mdan qilib beramiz, akalar, bir joyda soling oltitasini. Mana bori ko'rinib turibdi, akalar. 5 million 700 ming so'mdan ustiga kelib, ko'rib olsalar yana jicha hayron qilib beramiz, akalar. Bosinglar, akalar, pastga nomerlarni oldiramiz, aloqaga chiqarasizlar, akalar.